komil davronov degan birodarimiz assalomu alaykum ustoz zakot to'g'risida savolim bor zakotni ramazon oyidan oldin berishga fatvo chiqdi ehsonni yakka tartibda qiynalgan oilalarga berish to'xtatildi mablag'ni fondga o'tkazishni tavsiya qilishdi zakotni mahallada qarindosh urug'larga va o'zimiz bilgan qiynalgan oilalarga berganimiz ma'qulmi yoki o'sha fondga o'tkazib berganimiz ma'qulmi debdilar zakot fondga o'tkazilmaydi zakot albatta yakka tartibdagi shaxsning qo'liga mulk qilib berish kerak qarindoshlaringizmi mahallangizdagi qiynalgan zakot olishlikka loyiq bo'lgan shaxslarga berasiz o'shalar uni olib zakot sifatida o'tkazadi fondga xayriya o'tkazasiz xayriya zakotdan hisoblamaysiz uni imkoniyatingiz bo'lsa xayriya o'tkazing lekin zakotni hisoblab fondga o'tkazish joiz emas umumiy umumiy manfaatlar uchun zakot berib bo'lmaydi ya'ni zakotni o'rni emas umumiy manfaatlarga ehson qilinadi xayriya qilinadi